20-chi Doston Hamdamov, 20-chi Odil Hamrobekov, 21-chi Marat Bikmayev, 27-chi Sardor Sobirxo'jayev, 34-chi Farrux Sayfiyev va 55-chi raqam ostida jarohatidan forig' bo'lib maydonga qaytgan Marko Simic. Jamoalar maydonga chiqib kelishyapti. Yo'qotishlar haqida gapiradigan bo'lsak, Paxtakor tarkibida Sadriddin Abdullayev va o'zingiz bilasiz Javohir Siddiqov o'sha avvalgi o'yinda Osiyo Chempionlar Ligasida Persepolisga qarshi o'yinda olgan jarohat tufayli bugun jamoaga yordam bera olmaydi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, birinchi tekshiruvlardan keyin ma'lum bo'lishicha Javohir Siddiqovda o'sha tizza paylari cho'zilishi yoki o'sha yirtilishi qayd etilgan, chuqurlashtirilgan ko'rikdan keyin ma'lum bo'ladi. Bunday jarohatdan keyin futbolchi kam deganda 2 oy maydon yuzini ko'rmaydi. Futbolchilar hozir o'yinni boshlash uchun maydonga chiqib keldilar va birozdan keyin odatdagi rasm tursin mana bir-birlarini qo'llab-quvvatlash va o'yinni boshlash uchun kamina sharhlovchingiz Bobur Akmalov ham shay. Yaqin 90 daqiqa balki biroz ko'proq chiroyli o'yin ko'rish tarafdorimiz, umid qilamiz. Hech qanday tashqi omillar, faktorlar bu o'yinga ta'sir qilmaydi. Chiroyli o'yinni, toza o'yinni, halol o'yinni tomosha qilamiz har ikki jamoa tomonidan ham. Umidimiz mana shundan. Yegor Krimets va Jahongir Mehmonov hozir tomon tanlab olishadi. Qaysi jamoa qaysi tomondan o'yinni boshlash kerakligi haqida Zokir Qodirov ishtirokida. Bilasiz, ayni paytda jamoalar turlicha ko'rinishda. Ayni paytda Paxtakor turnir jadvali yaqqol yakka peshqadami. O'tgan turda Lokomotiv bilan oradagi farqni yanada ko'paytirib olgan Paxtakorchilar o'zlarini bir muncha bemalolroq his qilishlari mumkin bo'lgan holat. Hozir ayni paytda Navbahor ham xuddi avvalgi yildagi singari o'sha kuchli uchlikdan o'rin olish uchun harakat qilayotgan jamoa. Mana vizual ko'rinishda futbolchilarning joylashuvini ham ko'rishingiz mumkin, tarkib bilan tanishib olishingiz mumkin. Osiyo Chempionlar Ligasida shuningdek undan avval Superliga tur o'yinlari davomida Marat Bikmayevni asosiy tarkibda ko'rgan edik. Lekin so'nggi o'yinda Bikmayevni almashtirgan Igor Sergeyev o'zini ko'rsatgan edi, biroq Shota Arveladze baribir asosiy tarkibdan o'sha boshlang'ich o'zi aniqlab olgan tarkibdan og'ishmadi. Bikmayevni asosiy hujumchi sifatida maydonda ko'ryapmiz. Navbahor tarkibida ham bir qancha futbolchilarni alohida ta'kidlab o'tish lozim. Ayniqsa o'tgan turda Namangandagi rekonstruksiya qilingan stadionning ochilish o'yinida, So'g'diyona bilan bo'lgan o'yinda namanganliklar ajoyib o'yin namoyish etgandilar. O'z muxlislarini gollar bilan xushnud etgandilar. O'sha o'yinda diqqat e'tiborimizni alohida o'ziga qaratgan rossiyalik legionerlar, xususan Kasyan va Salavyov juda yaxshi o'yin namoyish etgandilar. Shuningdek, o'zimizning qora ko'zlar ham ajoyib o'yin namoyish etib, Navbahorga 3 ochko yozib qo'yilishiga sabab bo'lganlar. Demak, o'yinni Navbahor futbolchilari boshlab beradigan bo'lishdi. An'anaviy qizil libosda ushbu jamoa vakillari va ekranlaringizning o'ng tomonida ularning darvozasi joylashgan. O'yin boshlandi, qadrli do'stlar. Paxtakor Navbahor 8-chi tur markaziy o'yin tomosha qilamiz. Paxtakor futbolchilari maydon markazida to'pni egallab olishdi. Asta-sekin himoya orqali hujumga chiqishga tayyorgarlik ko'rishyapti. Filipov va Doston Hamdamov mana shu jonli devorni tashkil qildilar. Salavyov to'pni uzatib beradi jarima maydonchasiga. Tomosha qilamiz. O'yinning 3-chi daqiqasi o'tayotganda jarima zarbasini amalga oshiradi mehmonlar. To'p to'g'ri darvozaga yo'llanyapti. Quvvati. Sanjar joyni to'g'ri tanlagani uchun to'pni ortiqcha qiyinchiliksiz egallab oldi. Salavyov to'g'ri qarang, darvozaga yo'llagan edi. Bir zum hushyorlikni yo'qotgandek ko'rindi Quvvatov. Quvvatov jamoasini goldan saqlab qolgan vaziyatni ko'rdingiz. Shundan beri Navbahorchilar raqib yarim maydonida biror vaziyat sodir etishmadi. Paxtakorning navbatdagi hujumi. To'p yetkazib berilyapti, hisob ochilyapti. Dragan Cheran hisobni ochdi o'yinning 20-chi daqiqasida. 1-0. Stadionda eshitamiz.
takroran Farrux Sayfiyev qanotdan to'pni a'lo darajada yetkazib berdi. Bu yerda Cheran, na G'afurov, na Mehmonov Cheranga qarshilik ko'rsata olishmadi. Bolqonlik legioner deyarli qarshiliksiz O'tkir Yusupov darvozasini ishg'ol qilyapti. Mana shu chap qanotdagi Masharipov Sayfiyev dueti istalgan o'yinda istalgan raqibga bosh og'riq bo'la oladi. Demak, hisob ochildi. Navbahordan javob kutamiz endi. Hisob ochilgani yaxshi bo'ldi. Yanada shiddat, yanada prinsipiallik. Hissa qo'shayotgan Vatarai. Simich. Simichdan to'pni o'g'irlab olib qo'yishiga bir vaqt qoldi hozir. To'p bilan Urunov. O'z jamoadoshlariga zarba yo'llanyapti Ahmedov tomonidan. Oh! Azimning zarbasi darvoza ustuni yonginasidan o'tib ketyapti. Og'ir karvon Simich harakat qilgunicha Oston Urunov to'pni egallab olib, Bamayli xotir mana shu qanotdan qarshiliksiz to'pni yetkazib berdi. Ahmedovning zarbasi esa bir vaqtga qoldi. Qarang, santimetrlar paxtakorni gollarini har qanaqa holatda ham qo'llab-quvvatlaydilar. O'z jamoalari futbolchilari har qanaqa holatda ham muxlis uchun haq. Cheranning zarbasi! Xavfli vaziyat! O'tkir Yusupovdan ajoyib save. Jaloliddin Masharipov yetkazib bergan to'pni Dragon Cheran ajoyib zarba bilan Navbahor darvozasiga yo'llagan edi. Qarang. Yusupovdan ajoyib save. Jamoasini hozir ikkinchi. Hozir paxtakorchilarning hujumini tomosha qilamiz. To'p bilan Doston Hamdamov to'pni yetkazib beryapti. Xavfli vaziyat. Murad Bikmayev. Hisobni oshirishi mumkin edi hozir. Hamdamov ajoyib harakat qildi. Alijonov olib qo'ygan edi Hamdamovning uzatmasi va darvoza ustuni yonginasidan o'tib ketyapti. O'ta xavfli hujum. Bikmayevning zarbasidan keyin Yusupov ham yordam bera olmasdi jamoasiga. Beryapti Sobir Xo'jayevga. Orqaroqqa Hamrobekov. Ajoyib to'p uzatilishi. Penalti. 11 metrlik jarima zarbasi. Doston Hamdamovga nisbatan ishlatilgan qo'pollik uchun Zokir Qodirov Navbahor darvozasiga penalti belgilayapti. Ofsayd yo'q, to'p uzatilayotgan paytda Hamdamov zarba berayotgan paytda esa mana shu darvoza chizig'ida turib e'tiroz bildirayotgan futbolchi. Mana qarang, yana bir bor ko'ramiz. Yana bir marta ko'rsak yaxshi bo'lardi. Mirzohid G'afurov o'yin qoidasini buzgan bo'lib chiqyapti bu vaziyatda. Tibbiyot xodimlari hozir Doston Hamdamovga yordam ko'rsatishyapti. Yana bir ikki takroriy lavhaga ehtiyojimiz bor. Har holda 11 metrlik jarima zarbasi takroriy lavhalar orqali xulosa chiqariladigan vaziyat bu. Mana, to'pni qabul qilib oldi, tepmoqchi. Kontakt bormidi? G'afurov Hamdamovning zarba berishiga to'sqinlik qilganmidi? Oyog'iga tekkanmidi uning oyog'i? Ochig'i hakamning hukmiga qoldirdim buni. To'p oldida Cheran zarba yo'llayapti keyin. O'tkir Yusupov to'p yo'nalishini topa olmadi. Dragon Cheran o'yindagi ikkinchi, chempionatdagi 8-chi golni uryapti. 2-0 Paxtakor Navbahor. Taym avvalidagi tezkor gol. O'n bir metrlik jarima zarbasi belgilanishi borasidagi qarorni bosh hakam chiqardi. Vaziyatga yaqin turgan edi.
bir necha bor takroriy lavhalardan aniq bir to'xtamga kela olmadim ochig'i. Tezgina uni o'yinga kiritib yuborishdi Paxtakor futbolchilari. O'x, Cheranga nisbatan hozir qo'pollik ishlatildi. Zokir Qodirov to'p Paxtakorchilarda qolgani uchun o'yinni davom ettiryapti. Farrux Sayfiyev zarba yo'llayapti. Farruxning zarbasini O'tkir Yusupov save amalga oshirdi hozir. Yusupovdan ajoyib save. Aks holda 3-0 bo'lardi hisob. Burchak zarbasini Paxtakorchilar amalga oshirishadi. Vaziyatni takroran ko'ramiz, qarang. Ajoyib save. Masharipov biroz pauza ushlab Sayfiyevni to'p bilan ta'minladi. Sayfiyevning zarbasi qanot bilan oldinga intilyapti Navbahor futbolchilari. Salaviyov yaxshi o'ynadi. Zarba yo'llanish kerak. Kyuber. Kyuber ostona o'rin hisobni qisqartiryapti. Navbahor o'yinda hali. Navbahor o'yindan chiqqani yo'q. Navbahor javob berdi. Ajoyib hujum natijasida Paxtakor darvozasi ishg'ol qilinyapti, qadrli do'stlar. Ostona O'runov o'zining harakatlari evaziga taqdirlandi hozir. Abbos Xulomov ajoyib harakat qildi. Salaviyov bilan hozir chap qanotdan va mo'ljallab O'runovning yo'liga tashlab beryapti to'pni. Xulomovning ajoyib uzatmasidan keyin O'runov bunday vaziyatdan gol urmasa bo'lmasdi. Takror va takror tomosha qilamiz. Kyuber o'yin davom etadi. Shiddat davom etadi. Qarama-qarshilik davom etadi. Navbahor uchun hali hech narsa yo'qotilgani yo'q. Paxtakor uchun esa xushyorlikni Elskistan kerakli ko'rsatmalarini olib maydonga chiqqan jamoa. Biz bilgan, biz ko'ringan Navbahorga yaqin o'yinni namoyish etyapti. Nomdor raqibdan aslo cho'chiyotgan yo'q. Hozirgi daqiqalarda hisobni tenglashtirishga harakat qilyapti Ostona O'runov. Zarba yo'llayapti, gol! Gol, ikkinchi gol! Ostona O'runov qanotdan hozir yetkazib berilgan. Abdujamol Ismoilov ikkinchi golni Paxtakor darvozasi ko'ryapti. 2-2 gol! Hisobni tenglashtirishga harakat qilyapti Navbahor deyishim bilan mana bu gol sodir bo'lib turibdi-ku. Ajoyib tarzda o'tib ketdi O'runov, qarang. Farrux Sayfiyevning oyoqlari orasidan to'pni tashlab zarba ham ajoyib. Bu yerda Paxtakor himoyachilari mudrashayotgandi. Nalijonov, Nasimich, Nakrimets, Nasobir Xo'jayev, Nahamrobekov birortasi o'z vazifasini bajarib ketdi. Ostona O'runov ikkinchi marta. Farrux Sayfiyev, Ostona O'runov, Farrux Sayfiyev 2-0. Nalijonov to'pni o'ng qanotga yetkazib beryapti. Ofsayd. Linesmen bayroqchasini ko'targan payt Salaviyov yo'q joydan qo'shildi bu hozir. Bu holat izohsiz. Alijonov bosh hakamga e'tiroz bildirayotgan paytda Ivan Salaviyov kelib Alijonov bilan yoqalashib ketdi. Salaviyov aralashish kerak bo'lmagan paytda yetib keldi. O'zi o'yin davomida Ivan Salaviyov juda ham agressiv holatda. Xo'sh, qayerda ofsayd edi? Ofsayd yo'q edi-ku. Qanaqa ofsayd? Qanday ofsayd bo'lishi mumkin bu yerda to'p yon chiziqdan tashlanayotgan bo'lsa? O'rtoq linesmen.
Siz ikkinchi taymda o'sha tomonda turib bayroqchangizni umuman ishlatmaganingiz uchun o'yin oxirida ishlatgingiz kelib qoldi shekilli. Kirtdi Cheran to'p bilan. Uh! So'nggi daqiqadagi save! O'tkir Yusupovga oltin qo'lqoplarni olib chiqib bering hoziroq. Dragan Cheranning mukammal zarbasini super save bilan bartaraf etyapti Yusupov. Yotaver O'tkir, senga mumkin. Hakam qistagini chaldi. Paxtakor Navbahor 2-2. Ajoyib o'yinni sizlar bilan birgalikda tomosha qildik. Sharhlovchingiz Bobur Akmalov mana shu kuni, mana shu sanada Paxtakor stadionida ikki ajoyib jamoaning super o'yinini sizlar bilan birgalikda sharhlab tomosha qilganimdan baxtiyorman. Mana shunaqa o'yinlarda ko'rish uchun xayr deyman. Har ikki jamoaga tasanno, har ikki jamoa muxlislariga tasanno, murabbiylarga tasanno. Salomat bo'ling.